pul bo'shatishga 18 bosh yosh buqalarimiz kattalarni nechta? Oltita bor aka. Oltita boqma buqalarimiz bor. Arzon narxda, xudo xolosa qarab turinglar, yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum Chimyon Us kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, chorvash qovozlari, Qirg'iziston paroda buqa ishqibozlari. Biz Farg'ona viloyati nima? Oqtomda batlar. Farg'ona viloyati Farg'ona shahar bilan Vodil yo'nalishida Oqtomga kira olishda katta yo'lni bo'ydamiz. Birodarlar sotiladigan 18 bosh Jasurbek. 18 bosh. 18 bosh yosh ko'chat buqalarimiz bor Qirg'izistondan tushgan. Shularni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Ichida pullari yengil edan bor. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariyaga fikrlaringizni bildirasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lish yoki podpisatsiya knopkasini bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Akalar, kelib ko'rib usta savdolashaverasizlar. Pul bo'shatishga arzon sotishar, xudo xolasa. Arzon sotishar. Tirs-tirs sotiladi aka, xudo xolasa. Bundan tashqari molxonalarining ichida boqma buqalari bor ekan, ularni ham ko'raverasizlar. Olas boqasiz degan variantidan bor ekan. Jasurbek, ertaga shanba kuni dedingizmi? Shanba kuni ketasizmi? Ha, ertaga kechga chiqib ketiladi. Ha, juma kuni kechga Qirg'izistonga o'tib ketishlari kerak. O'shanga pul bo'shatishga sotiladi. Ha, buqalarni yeb ichish yaxshimi do'stim? Yeb ichishiga bir hafta sinovga berilaveradi aka. Kam bo'lmaydi, bir haftaga. Silosni ham yeyapti, ancha dam olib. Silosni yeyapti. Buqalarni tirsaklari yaxshi, mashina bo'lsa yaxshi o'zgaradi, xudo xolasa. Bu ham yaxshi ekan, mana ko'ringlar. Hop. Jasurbek, sraz narxini aytamiz, qolganini keyin ko'rsataveramiz. Hozir narx aytaylik birinchi. Bo'laveradi aka. Qolgan bunda hayda ko'rsatib boramiz. Ularda endi 10.5 dan 8 milliongacha qo'yamiz aka. 8 milliondan 10.5 milliongacha qo'yamiz. Ha. Ha? Kam bo'lmaydi. Yengil. Mana des. Mana shu kichkinalari 8 millionlar ko'rsatib qolgan akalar, 2 tolasimi, 3 tolasimi shochilib bo'laverasizlar. Yo'lida mana shu ham 8 bo'lsa kirmas kichkina. Bunisi bas, bunisi o'ng tomondagi. O'yta bitta kichkina shu yerda 10.5 millionga dor. Yaxshi narx bo'ldi, xudo xolasa. Endi bu yoqqa kelib, endi oluvchi ham yana tushuni to'g'irlab ko'raylik desam, aka oluvchi ham so'raydi, dastavkasi bor. Ha, biz ham pulga olib kelganmiz. Ja ezg'ilavar men deydi, to'g'risi xijolat bo'lib qoldim o'zim ham borib. Akalar mehnati ham oson bas olib kelish deyishyaptida hozir. Bo'ylari ham o'zi yaxshi bo'ylari. Yomon aytmayapman aka. Ha. Rostdan ham mana. Ko'rib baho beringlar akalar. Mana bitta 8 millionga shved. 8 millionlik mana bitta. Xo'na oq 2ta. Hashatda yana bor edi. Xullas 2-3 ta bor ekan-a Jasurbek, 4 ta bor ekan-a, 4 ta chiqaramizmi 8 dan? Chiqaramiz aka, 2 ta chiqaramiz. Mana kattalarini ham bitta olib qo'ying. Qani kattalar? Mana oq, bo'z sveti bor. Mashla 10.5 dan kam bor-a? Mashlada mana shuna qilib. Kam bo'lmaydi, mashla 10.5 dan kam bor ekan. Akalar, mashi sariq ham yaxshi katta navos bo'ladi. Mana bu ham yaxshi navos bo'ladi. Mana shunga narx aytmaysizlar, mana qoraga. Mana shuni 10 millionga beraveramiz. Kami bor. Kamini ham beramiz aka. Kam bo'lmaydi. Molxonaga kirib ketyapti mollar. Ha, barakasini bersin. Hop, avlikol. Avlikolni ko'rsatamiz. Mana buqalarni ham ko'rsatib qo'yaylik. Jasurbek. Bo'laveradi aka. Avlikol chimizganmi? Bu 2 yosh. 2 yosh. Anchadan beri battami deyman bular. Mana ularga ko'p bo'ldi, avlikol kelganiga bir hafta bo'ldi. Ha, qayerdan keldi? Biz endi Jalloboddan olganmiz bular. Tayi Qozog'istondan kelganmiz aka. Bo'ldi, bu yoqqa haydavering. Bularga ancha bo'ldi mana ularga. Bularga ham chap bo'ldi. Mana qornini qarang chiqqanini. Yeyishi vashi zo'r. Jonivorlar qarang. Yaxshi, qanaqa narx aytamiz ularga? Avlik yo'lda 20 milliondan tushib beramizda. 20 million kam bor. Nechi kira chiqqan, nechi kira ko'ryapsiz? Endi bu 400 kilodan balandligi aniqda. Tortganmisiz? Tortmaganman, endi shuni ichida yuramiz. 400 kilo plus minus deb ko'raylikmi? Ha, 450 kilo antiroq. Juda ozg'inda do'stim. Ozg'in u, suvi og'ir bo'ladi, oldinlarini qarang. 380 kilo deb ko'raylik. Bo'laveradimi? Bo'laveradi. Kelib ko'rib olishadi, bari kelib ko'rib olganga yetmaydi. Bo'ldi. Hop, endi ichkariga o'tib olaylikda. Ishlar.
Xonangina ham ortib beradi, projektori bor ekan telefonimizni. Sigir sotilmaydimi bular? Yo'q, yo'q, sigirlar sotilmaydi. Xo'p, akalar, bu yerda boqma buqalarimiz bor ekan. 7 boshlagan-ku Jasurbek. 7 ta ekanmi? Sobiya. Ha, 7 ta ekan. Ha, 7 ta ekan o'zi. 6 ta yurasizmi? Yomon xursand bo'ldingiz-a bittaga? Bitta ko'payibdi o'masan, aka. Bular bir oydan beri batta boqilyapti. Barakasini bersin. Prosta bitta yangi ishlar boshlayapti, o'shanga bulardan ham chapulni yangilataylik. Hayding ko'taring. Bularni ham hozirgidek arzon aytasizmi? Xudo xolasa bularni ham yengil chiqaramiz. Yengilatasin bularni ham. Ishlari vashi zo'r, mana yemdi deb o'zi shiralanib qoldi molni. O'zgarishlar yaxshimi? Ha, zo'r. Ular tashqariga chiqarilmasakanmiz-da. Jasurbek tashqariga. Tashqariga ham chiqarib uramiz. Chiqaraylik tashqariga. Bo'laveradi. Molxonada ko'rinmasligi mumkin. Mana ular sotilmaydi-da Jasurbek. Yo, yo, ular sotilmaydi. Ular yemdek buqalar ekanlar. Bular yemlanyapti ekan, ular sotilmas ekan. Ulardan ham soting desam, yo, aka deyishdi-yu. Pulni qiziqtirsa kerak, sotaversa kerak, yana bilmadim. Ular o'zi chala tayyor bo'lib qoldi ularchi. Ha, mana qarang. Ola go'sh bo'lib qoldi-da mana, mana jonivorni qarang. Ko'rsatmas, yaxshi yetilyapti ekan mana shu. Chiqinglar polvonlar. Jasurbek, sraz narxi aytamiz. Bo'ldi aka. Nomeringizni aytamiz. Nomeringizni aytib turing, mol chiqqingador 99lik. 99lik. 535. Ma, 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 ma. 535 0048. 0048. Aha. Telegramingiz bor? Bor. Nakasa tashab berasiz? Tashab beramiz aka. Bo'ldi deng urib yuboring. Xo'sh. Ashalar kelib ko'rib tanlab olish bepul. Kelib ko'rib olish bemalol, anaqasi yo'q, xafagarchiligi yo'q. Yoqsa olasizlar, yoqmasa men qo'rasizlar. Olding, omading ketmaydi. Qanchadan beri shatta ekan bularingiz? Ha, bir oydan o'tdi bularga. Ancha yemab yeb qoldi bular. Olasiz, boqasiz degan variantda. Targ'ilam yaxshi ekan. Qaketdi endi bular. Bular shatta endashdi. Menlarni yopib qo'ysa, ashlar. Mana barakasini bersin. O'tda deyishi yopishdi. Mana buqalarimiz. Molxonani yopib qo'ymadingiz-da molxonani. Kirib ketyapti. Aka ozgina yordam bersiz, o'rab bersiz, darrov gapirib olamiz. Xudo berdi, manga turib tur, Xudo berdi. Xudo berdi, manga turib yugur, keyin gaplashaverasan. Telefoning zaryadi o'chmadimi hali ham? 8 soat gaplashding yomon. Ketdi qizimdan bas. To'sib kel endi shuni. Qanaqa qilib bo'lsa ham. Xo'p. Yebishlari yaxshi. Mana shu yerda o't-put yeb yurganda endi. Ha. Qizilni qanaqa qilib kelamiz endi Jasurbek? Qizil kir ketib qoldi ichkariga. Mayli, barakasini bersin. Jasurbek, bunga necha xil narx aytamiz bularga? Bularga qo'yg'isi yo'q, bitta narx aytaveramiz. Yopishtirib, hozirgidek arzon aytasizmi? Xudo xolasa endi bular ancha yem yeb qoldi-da. Endi yemi hisoblamaysizda yeganini. Ha, dunyo yegan yo'qlar bir oyda. Yaxshilari bor, xudo xolasa bular hammasi yeb ichlari yaxshi ekan. Ikkollari qilingan, hamma yo'g'i. Bular boqishga tayyor-da. Hop. Bular 14 milliondan qo'yamiz aka. Kami bor. Kamini qilib beramiz aka. Yaxshi narsalar. Jasurbek, 13.5 dan desak bo'ladimi? Unda jiccha qiynalib qolamiz, hisobi chiqib qolganda biladi o'zi. Mana ona qarang, tarqildi. Ishlari hozir qonni ham to'ysa yana aytib ketdi. Qopni yopib tashla. Bular biroq 20 plus minus. Bo'ldi, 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 qiynamang, qiynamang. Mana shu yerga haydang bir. Endi kelishib olaverasizlar doluvchi bilan, ha? Kelganda suda ko'ri gaplashilaveradi aka. 14 dan kami bor. Kami bor. Holatiga qarab kelishilaveradi. Kelishaveradi. Qaysi birini tanlashiga qarab. Ha, bitta ikkidan sotilaveradi. Bir dona ham sotilaveradi. Dastavka bor. Dastavkani kelishamiz, qilib beramiz iloji boricha. Kelgan odamni xursand qilib qaytaramiz. Nomerlar salohada bo'ladi, birodarlar, telefon qilib savdolashib, talashtirib olaverasizlar. Haligi qizil navoz anaqa o'tib ketdi. Ha. Bularni ham o'zi qo'shib yuborsak bo'laveradi, o'sha yoqqa borib. O'shni aqsa ham bo'laverar ekan. Jasurbek, qo'shib yuboraylik. Bo'laveradi. O'sha yerda ko'rsatamiz. Hayding. Haydab tur, ko'rsat.
Akalar jang boshlanib ketib qoldi. Kelib ko'rvalarasizlar, o'zi aslida qizil namoz ko'rsatgan keluvdim bitki. Bularni narx aytmadiganman ularga, mana kichkinalarga. Kichkinalarga ham narx aytib qo'yaman, 3 dona kichkinasi bor. Ha. 12 milliondan. 12 dan kami borashlarda. Kamini ham qilib beramiz, ha. Kami bo'lmay, Alloh rozi bo'lsin. Qizilni bitta olib qo'yasizmi? Ha, qizilni ko'rsatgan keluvdim. Manunga nech bildingiz manunga? Jon borga qani. Ya chiroyli narsa. Menga bir 18 kami bor deyoramiz aka. Sementar. Mana qizilni bitta olib qo'ying. Spatuta chiroyli ekan shuni ham. Yaxshi, barakasi men. Ana qizil. Ko'ringlarchi. Xullas, Jasurbek gapni qisqasi dalloli tirichilik maqsadida qiladigan, olib sotadigan akalarimiz ham kelaversin, ha? Gaplashilaveradi aka. Ha, 3-4 so'm foydalanib, sizdan olib borib 3-4 so'm sotsa, foydalansa, ha? Ha, pastni yana olib ketishyapti, foydalanishyapti. Nima dedingiz? Yengil qilib beramiz-da. Kam bo'lmay, yaxshi bolaga o'xshayapsizmi, lekin? Xudo xolasa. Kam bo'lmay. Xullas, qadrdonlar, akalar, ukalar, bu qashqa o'zlari ekrandagi raqamlarga telefon qilaverasizlar. Xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Kelib ko'rib, ustida savdolashasizlar, dastavkalar kelishiladi, olib borib beradi. Holatga qarab sotilaveradi. Xudo xolasa, menimcha yomon narx aytmadi. Shoshilaverasiz shunaqa o'zlarga, hammasiga. Nasiya bermaysiz, narx sotiladi. Narx sotiladi. Xo'p. Xayrlashamiz, Jasurbek. Yebishiga bir hafta kafolati bor. Kam bo'lmay. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang. Biz yana uchrashamiz. Salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar.